Doğru işke gelip kılıçmışsa naim deyimiz. Naim. Eğer adam doğru adam işke kabul kılınmasa o doğru adaptasyon bu muydu? Ucu adaptasyon. Bu notoru bise notoru adaptasyon ketadi. Notoru adam mı? Notoru ucu adaptasyon izlem notoru bo'ladi. Unga o'zi boshidan notoru. Boshidan sizga aldaydigan, boshidan vaqtida ichga kelmaydigan, boshidan sizni nima qiladigan, o'g'irlash niyat qilgan, boshidan shu banda yasashga harakat qilgan odammi? Naimni uja adashtingiz. Unga ming to'g'ri adaptatsiya berishingiz ham foydasi yo'q. Noto'g'ri adaptatsiya noto'g'ri motivatsiyani shakllantiradi. Noto'g'ri motivatsiya noto'g'ri rotatsiyani shakllantiradi. Demak, mana bu eng muhimi hisoblanadi. Bir-biriga nima? Endi to'g'ri qildingiz, to'g'ri odam, lekin noto'g'ri adaptatsiya qildingiz. Buyoq noto'g'ri ketadi. Bu yerda to'g'ri qildingiz, to'g'ri adaptatsiya qildingiz, lekin noto'g'ri motivatsiya berdingiz. To'g'ri motivatsiya bera olmadingiz. Nima bo'ladi? Yana noto'g'ri buyoqda bo'ladi. Tushunasizmi? Ketma-ketlikda to'g'rilab kelishga harakat qilish kerak. Shuning uchun har bitta bosqichni sekin bitta-bitta ko'rib chiqamiz. To'g'ri naim qilish uchun nimalarni e'tibor berishimiz kerak degan savollarga javob beraman. Rotatsiya. Ishga olasiz, olgan ishga odamni adaptatsiya qilasiz ishga, keyin to'g'ri motivatsiya berasiz, motivatsiya ish bermasa rotatsiya qilasiz. Mana shu qoida aylanaveradi. Naim, adaptatsiya, motivatsiya, rotatsiya. Naim, adaptatsiya, motivatsiya, rotatsiya. Motivatsiya ish bermadi, nima qilish kerak? Rotatsiya. Motivatsiya ish bermadi, rotatsiya qilish kerak. Oltin qoidalar. To'g'ri ishga olishni etaplaridagi eng oltin qoidalar. Kompaniya rahbari amal qilish kerak bo'lgan oltin qoida. Kompaniyaning rahbari har doim kim haqida o'ylash kerak? Nima o'z-o'zidan bo'ladi? Nima qilishim kerak degan savolga kompaniya rahbari javob berish kerak emas. Kim bu ishni qiladi deb savolni qo'yish kerak. Buxgalter kerak. Kim qiladi bu ishni? Yoki savdo menejer kerak, kim qiladi bu ish? Savdo menejer kim bajaradi? Har doim trenerda mana u yaxshi posponni kim u qo'yaman yoki zashitaga kimni qo'yaman degan nima bo'lish kerak? Savol turish kerak. Mana shu oltin qoida hisoblanadi. Agar siz nimani birinchi o'ringa qo'ysangiz, kim uje noto'g'ri kimlar kelib boshlaydi? Bu ruschasiga yaxshi chiqadi. Rukovoditel должен думать, а кто, что сам будет degan qoida bor. Tushuntira oldim yo'qmi? Rukovoditel должен думать, а кто, что сам будет. Yaxshi xodim ishga olsangiz, ish o'z-o'zidan ketadi. Yaxshi ish o'z-o'zidan ketadi degani bu. Yaxshi ish haqida o'ylamagin deyapti. Kim shu ishni qiladi? O'sha haqida ko'proq o'ylashingiz kerak. Shundan nima xohlasam bu ishni? Ne? Kim shu ishni qiladi? Kim? Ikkinchidan oldin nima? Oldin nima, keyin kim? Oldin nima, keyin kim degani? Endi sizga qaysi ishingiz bo'lmayapti o'zi? U ishni oldindan sizga bilib olishingiz kerak. Ko'pchilik bilmasdan nima kerakligini, o'ziga nima kerakligini bilmasdan turib ishga oladi-da. Olingan ishchidan nima xohlayotganini bilmaydi ko'pchilik. Konechni undan kutayotgan natijani bilmaydi. Misol uchun buxgalter kerak, sizga qanaqa buxgalter kerak? Faqat prixod rasxodni qayd qilib borib, nalogga yopib beradigan buxgalter kerakmi? Yoki sizga buxgalter kerak ham sizni anuingiz bor, plyusingiz bor, minusingiz bor, kassangiz bor, uni qo'shib qilish kerakmi? Ham sizga kelgan mahsulotlarni rentabelligini baholab, sebestoyini hisoblab beradigan buxgalter kerakmi? Finansist. Uji buxgalter finansist u. Tushunasizmi? Kim kerakligini nima ish qilish kerakligidan aniqlaysiz-da, nimani xohlayotganligingizdan. Agar siz o'zingiz nimani xohlayotganligini bilmasangiz,
kelayotgan odamga nima talab qilishni bilmaysiz.